daraxt bor ekan. Bu daraxtga odamlar cho'qinarkan, borib sig'inarkan, lata bog'lashib, "Menga bir farzand bersangiz" deyisharkan. Bir obid odam bunga chidolmabdi-da, boltani olib haligi obid daraxtni chopaman deb ketyapsa, bu daraxtga sig'intirayotgan kim? Shayton. Shayton bir odam suratida chiqdi-da, "Birodar, maqasang kesib kesmagin, sandan iltimos. Ya odamlar daraxtga sig'inib iymonidan ajralib butparast bo'lib ketyapti. Men sindiraman, Alloh uchun sindiraman" desa ham yalindi. "Menga qara" dedi, "kambag'alsan" dedi. "Har kuni ertalab shundoq yostig'ingni ko'tarsang, ikkita tillo dirhamni olaverasan. Qayerdan seni qo'lingdan keladi? Xo'p, dur, men eplasam bo'ldimi? Sen shundoq uyg'onganingda yostig'ingni ko'tarasan, ikkita dirham tanga turadi. Shu daraxtni kesmagin." Haligi ikkita dirhamga bechora obid aldanib qolibdi. Sahar tursam, yostig'imni bundoq ko'tarsam, ikkita tilla tanga tursa, bo'pti, sig'insa sig'inavermaydi manga debdi, ketibdi orqasiga. Uxlab ertalab bundoq yostig'ini ko'tarsa, ikkita tilla tanga turibdi, xursand yonga urgan. Ertasiga yana uyg'onib qarasa, bor. Uchinchi kun yo'q, to'rtinchi kun ham yo'q. Jahli chiqibdi-da, nomard to'rtta dirham berib boshqa bergani yo'q, har kuni chiqib turadi debdi-da, boltani ko'tarib daraxtni sindirgan. Daraxtni oldiga kelganda shayton o'zini bo'yi basti bilan ko'rinibdi. "Ha, nima qilmoqchisan?" Shaytonni ko'rib qaltirab qolibdi haligi obid. "Mana shu daraxtni kesaman, kesaman, mani ko'ryapsanmi kuchimni? Majag'ingni chiqazib yuboraman, bo'yningni uzib yuboraman, yo'qol. O'sha avvali nochor bo'lib uchragan man edim. Xudo uchun ketyotganding. San tomonda farishta Olloh bor edi. Man qo'rqdim. Seni man adashtirolmayman, senga kuchim yetmasdi. Chunki Olloh uchun yurganing uchun seni Olloh farishtalar himoyasiga qo'yib qo'ydi. Endi sen haligi ikkita tanga bo'lmaganiga jahl qilib ketyapsan, hozir bo'yningni uzib yuboraman, yo'qol" degan. Har bir ish Olloh.